Qizlarjonlar, bizada yangi поступление новинка shu'balarimizdan keldi. Bu modelimiz karakul bilan смешанный qilingan евро мех bo'ladi. Мех ini qaranglar. Натуральный, original, toza karakul bilan евро мех. Соболь rangda. Shubamiz английский yoqa, reglan yeng bo'ladi. Bel qismigacha karakul qilingan, beldan buyog'iga мех imiz qilingan. Yon qismida cho'nchagi bor, ремень i bor, кожаный. Orqa qismlarini ham ko'rishinglar mumkin. Полностью pasti поперечный modelda. Beldan buyog'i keng ketgan modelda. Uzunligi 1,30. Bo'yi baland go'dali ayollarga juda ham идеальный turadi. Qo'l qismi yechiladi. Men hozir ichiga kirgizib qo'yganman. Yechganda shu holatida turadi. Соболь rangda, faqat shu rangda kelgan.